Odatda qoidabuzarlik sodir etgan haydovchi ha deganda aybini tan olavermaydi. Oqibatda inspektor bilan turli munozarali vaziyatlar yuzaga keladi va bunday holatlarning yakuni haqida oz bo'lsa-da tasavvurga egasiz. Keyingi yillarda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash borasida olib borilayotgan islohotlar birinchi navbatda turli ko'ngilsiz holatlarning oldini olish bilan birga tushunarsiz vaziyatlarni bartaraf etishga ham xizmat qilyapti deyish mumkin. Jumladan, joriy yilning 5-fevraldan boshlab Qashqadaryo viloyatining markazi Qarshi shahrida avtomatik tarzda qoidabuzarliklarni aniqlovchi kuzatuv kameralari ishga tushirildi. Ushbu kameralar Qarshi shahri Islom Karimov ko'chasi va Bunyodkor ko'chalari kesishgan chorrahada o'z ish faoliyatini boshladi. Ushbu kameralar svetoforning taqiqlovchi qizil chirog'iga amal qilmasdan harakatlanuvchi va svetoforning to'xtash chizig'iga to'xtamasdan harakatlangan. Harakat davomida uyali aloqa vositasidan foydalangan haydovchilarni harakat davomida xavfsizlik kamarini taqmagan qoidabuzarliklarni aniqlashga qaratilgan. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining O'zbekiston Respublikasi yo'l xavfsizligini ta'minlash tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosi doirasida sohaga axborot kommunikatsiya texnologiyalari keng jalb etilayotgani tabiiyki, yo'llarimizda harakat xavfsizligini ta'minlashga xizmat qilib kelmoqda. Zero, qisqa muddatda qayd etilgan raqamlar ham haydovchilardan yanada hushyorlikni talab qiladi. O'tgan 4 kunlik davrdan mobaynida ushbu kameralar tomonidan 5200 ga yaqin qoidabuzarliklar aniqlangan. Agar biz tahlillarga qaraganimizda hozirda 5 ta qoidabuzarlik aniqlanayotgan bo'lsa, shulardan asosiysi svetoforning to'xtash chizig'iga amal qilmasdan harakatlanayotgan va taqiqlovchi qizil chiroqga amal qilmasdan harakatlanayotgan haydovchilar asosan ko'p kuzatilmoqda. Kuzatuv kameralariga razm solarkanmiz, haydovchilarning ongli ravishda mana bu ko'rinishdagi qoidabuzarlikni sodir etayotganiga guvoh bo'lish mumkin. Biroq bu endilikda haydovchiga aslo foyda bermaydi. Qayd etilgan qoidabuzarlik haqidagi xabar elektron shaklda manziliga jo'natiladi. Svetoforni qizil ishorasida haydovchimiz to'g'ridan-to'g'ri yashil yonmasdan turib, mana chorrahaning chekkasiga kirib kelyapti. Bu ham to'g'ridan-to'g'ri ma'muriy qoidabuzarlik hisoblanadi va haydovchimizga nisbatan jarima solishiga sabab bo'ladi. O'sha qoidabuzarlik aniqlangandan boshlab elektron tarzda elektron tizimga yuklab beriladi va elektron tizimdan elektron qarorlar shakllantirilib, haydovchilarning yashash manzillari bo'yicha pochta xizmati orqali yuboriladi. Albatta, ko'rilayotgan choralar kimgadir moddiy zarar yetkazishni ko'zda tutmaydi, balki harakat ishtirokchilarining xavfsizligini ta'minlash, turli munozarali holatlarning oldini olish, bu orqali yo'l transport hodisalari sonini kamaytirishdir. Aslida-ku, qoidalarga javobgarlikdan qo'rqib yoki yo'l patrul xizmati inspektorining nazaridan qochish uchun amal qilinmasligi lozim. Shunchaki, buni fuqaroviy burch sifatida qabul qilish kerak. Shundagina ham o'zimizga, ham cho'ntagimizga zarar qilmagan bo'lamiz.